Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Moskva, Sankt-Peterburg, Moskva yo'nalishida kim ketmoqchi bo'ladigan bo'lsa, ishonchli nomerlarda ekranlarga qo'yib qo'yganmiz aziz vatandoshlar. Zaezd viz granitsa xizmati ham bor. Qozog'istonga bemalol ishonchli raqamlarga telefon qilaverasizlar. Aytgancha, mabodo sizlar O'zbekistonga ham ketmoqchi bo'ladigan bo'lsanglar, Sankt-Peterburgdan, Moskvadan avtobuslarimiz bor aziz vatandoshlar. Inshaalloh ishonchli raqamlarda ekranlarga qo'yib qo'yganmiz, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Mana akalarimiz O'zbekistonga ham ketayotgan bor biz bilan hozir, Moskvaga ketayotgan ham bor. Mana akamiz O'zbekistonga ketyapti. Aka ishonchli-mikan? Keldingiz va o'zimiz kutib oldik, to'g'rimi aka? Aka siz Moskvaga ketyapsizmi? Hammasi ishonchli, mashinalar komfortli, to'g'rimi? Hech qanaqa hali boshqa mashinalarni qo'yib qo'yib turib, boshqa mashinaga o'tirgizish yo'q, to'g'rimi aka? Akalar ishonchli raqamlar ekranlarda bemalol telefon qilaverasizlar. Aytgancha platniy darogada yuramiz. Dokumentinglarda muammo bo'ladigan bo'lsa ham bexijolat telefon qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.